O'zbek tili O'zbekiston Respublikasining davlat tili hisoblanadi. Unga 1989-yil 21-oktyabr kuni davlat tili maqomi berilgan. U turkiy tillar avlodiga mansub bo'lib, qadimiy tarixga ega. Har bir inson o'z tilini asrab-avaylashi va undan to'g'ri foydalanishi lozim. Zargarimsan, gavharimsan, so'zimsan. Oq-qorani tanituvchi ko'zimsan. Pok tuprog'im, rizqu ro'zim, tuzimsan. O'zbek tilim, ona tilim, o'z tilim. O'zbek elim, ona elim, o'z elim. Qon qardoshlar davrasida qadring bor. O'z bayrog'ing, madhiyang bor, tug'ing bor, mardliging bor, sururing bor, qadring bor. O'zbek tilim, ona tilim, o'z tilim. O'zbek elim, ona elim, o'z elim. O'tmishi bor, tarixga boy. Navoiydan olgan chiroy, orzu-havas, bunda talay, ona tilim, avlod tilim. Yana qayta tug'ilgansan, baxt iqbolga yo'g'rilgansan. O'lkamizga nur bo'lgaysan, ona tilim, avlod tilim. Bir sehrli tillo sandiq ayyoni bor. During sochsang, na cheki, na poyoni bor. Ham tig'i bor, ham tug'i bor, tug'yoni bor. Muqaddasim, munavvarim, ona tilim. Moq siymosi bo'lmasa, mohtobon nadur. Aytar so'zi bo'lmasa gar, zabun nadur. Ona yerga, ona tilsiz zamon nadur. Muhabbatim, munavvarim, ona tilim. Alla bo'lib qulog'imga kirgan tilim, g'azal bo'lib sabog'imga ilgan tilim. Gullab yashnab ko'z-ko'z etding jamolingni, dilim yayrar ko'rib yuksak kamolingni. Bobur Mirzo sog'inchida yig'ladingmi? Amir Temur ag'yorlarin tig'ladingmi? Ona tilim, boqiy tilim, jon tilim, yillar osha yashnab turgan xon tilim.